Ro'zg'or uchun pul topay deb boshni qashlab, uzoq yurtga er ketsa uyini tashlab, bir oy o'tmay ayshu ishratni boshlab, sadoqatni unutgan ayrim ayollar er bechora olib bergan sotka bo'ynida, ko'ngil xushlab yotadi birov qo'ynida, shaytonni xiyonat degan o'ynida zavqlanib o'ynagan ayrim ayollar telefonda tonggacha suhbatlar qursa, to'g'ri gapni atayin qing'irga bursa, qaysi erkak yo'q derdi suzilib tursa, sharm hayo bilmagan ayrim ayollar duch kelganda erni yomon deb so'zlab, qiynaldim deb turmushdan yolg'ondan bo'zlab, aslida u shavqni nafasni ko'zlab oxiratni unutgan ayrim ayollar eri ishlar olisda terlarga botib, bola chaqam deya hatto sovuqda qotib, ayol yurar bu yerda tanasin sotib, diyonatni unutgan ayrim ayollar she'rim tinglab kimgadir og'ir botsa sal, oldindan uzrim so'ray tavakkal, so'nggi pushaymon yomon kech bo'lgan mahal, Allohdan uzr so'rang ayollar.